Akele 1500 dolar pulu borga, bir yildan 3 yilga dur. U narsa savdomi, bankmi? Yo'q, narsa savdomi. Narsa savdo, halol narsa savdoda akele. Gaplashamiz sizlar. Qardonlar, 2013-yil katta mato. Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi, katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar. 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, buyrak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, geyner hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Ushbu Sparkimiz Namangan Normoshna bozorida sotiladi. Qiziqqanlar bormidi? Akalar, ko'ringlar avtomobilni. Katta motor, paysasi 1. Albatta gidralika rul, bular hammasi gidralika chiqqan. Motor hadoyi qanday buni? Mana akalar, motor hadoylari yaxshi. To'tta yumshoq balon, holatlari zo'r holatda. Yurganichi? Yurgan 242. Xo'p. 244 ming yurgan, eshiklari shunga bo'lgan. Mana salonlarini ham bitta ko'ring. Akalar, voy voy. Mana tomlari polni kojini bo'pti. Tevada video registrator, Merz deflektor. Xo'p, iya kela pioner mana unaqa magnitofon, mayli burichay, rul, magical pult, tablo terilgan mashinada. I 1.5 ming puli borga, xolasa 1 yil, 1.5 yil, 3 yilga do'r narsa savdoga ham chiqardi. Pastida difuzor yubka 222 banan faralari bilan. Bu narxi ham sotiladimi? Nahulga ham sotilaveradi. Mana akalar. Bu nechtali bu? 75 talikmi? Yo'q, 65 talik. Orqada kolonkalar bor. Zapaskalari ham turibdi ekan. Narxi nech pul? Naqdga. 6000 dollar kami bor. Xo'p, 1500 dollar puli borga narsa savdoga ham chiqadi. Barter imkoniyatlari qanaqa? Barter. Bor, aka. Unga ham kelishaveramiz. Telefon nomer 95'li. Aha. 222. Hop. 33 36. Raqamiga aloqaga chiqasizlar. Aka, rahmat. Bozoringizni bersin. Qardonlar, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqing. Yo, buni kraskasini so'radimmi o'zi? Qanaqa edi kraska? Eshiklarida bor. Eshiklarida bor, oldarqalari butun. 1500 dollar puli borga 3 yilga do'r halol narsa savdoga chiqaveradi. Mana akalar, xolasiz naqd pulga 6000 dollar kam bor. Hop, Spark so'ragan akalarimizni jo'natib qo'yasizlar. Men imkon darajasida sizlarga taqdim etaveraman, qardonlar. Xo'p. Qani aralashtirib o'taman de endi, nima deysizlar qardonlar? Daholasa mana mana yerda Lacetti'da, ha, 2008-yil. 2008 600 ming degan 7500 dollar kami bor. Telefon nomerlari ham shu. Aka, bu kimdan aka? Lacetti sizdan emasmi aka? Tonirovkalarga to'g'ri qilib qo'yilibdi. Xo'p, ashunaqa gaplar, egasi yo'q ekan, asyomka qilib yubordi, nima bo'lsa bo'ldi. Endi degan joyiga. Yo'llarga mashina qo'yib olganlar. Aha. Gentra moda. 2014. 2014, xo'p. Qorabaga 264 ming. Aha. Osha kapot yarmida i kiriloda. Kiriloda ishida bor. Aha. Xo'p, puli 8.5 ming, ozmos kelishsa bo'ladi. Xo'p, faqat naqdmi? Naqd. Faqat naqdga. Qardonlar, Gentra ish qog'ozlariga stalnoy svetda ko'rishlaringiz mumkin. Kraskasi 3 detalda bo'lyapti. Mana akalar, pakelining injektorli metani bor, ABS bor, konditsioneri bor. Xo'p, ushbu Gentra'ni. Xo'p, kraskasi ichiga o'tmagandi-da. Mana kapot yarmi, kiriloda, eshikda. O'zimaki yozib qo'ygan ekan, 2014, 264 ming probek. Xo'p, narxini yozmabdi lekin, narxini lekin aytdi. Katta baka o'y. Mana yonidan ham ko'rinishi. Xo'p, qani narxini bitta bilib o'tib ketdi. Ko'ringlar-da. Xo'p, avtomat korobka? Avtomat korobka. Gentra. Xo'p, monitorlari, rul. Aha. Narxini qancha dediz? 8.5 ming kelishsa bo'ladi. 8500 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqd. Bank, barter. Bank qilish imkoni bor, barter ham bor. Barter ham bor. Xo'p, nomerlar shetdami? Bo'ldi gapi yo'q, akalar. Mana mana shu raqamlarga aloqaga chiqasiz. 91-li 345 1007. Avtomobil 4 yumshoq balonlari bor, holatlari zo'r holatda. Qardonlar, mobodo qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Endi degan joyiga davom etaman. Mana shu yerda bitta akamiz Gentra bor ekan, olib qo'ygin dedi.
Qaysidir tomonga qarab turgan edi faqat. 2020 yurgani 98 000. 98 000 yurgan. Metan gazi bor. Hop. American Ultra Fire'si bor, Mejigar pulti bor, video registratori bor, 4 ta yumshoq baloni bor. Kraskasi? Kraskasi toza, faqat oldi kapotining uchi qayrilib bo'lganda oldi yangi kapot qo'yib qo'yganman. Ichiga o'tmang, ko'rsatib tekshirib turaveraver. Narxi nech pul? Narxi 11,500 qo'ying. 11,500 dollar kami bor. Faqat naqdga sotiladimi? Yo'q, 7-8000 bo'lsa variantga ham. Variantga ham beraverasiz. Xo'p, telefon nomerini ham aytib qo'ying bir yo'li. 99-lik 11 67 00. Akalar, ushbu raqamlarga aloqangiz sizlaring. Ushbu Gentra avtomobilimizni qolgan batafsil ma'lumotini akamizni o'zidan olasizlar. 7-8 ming puli borga Nasiya savdoga ham chiqadi. Mana akalar, avtomobilni motorlarini holati minarmanni mashinasi. Xo'p, bu tomonda ABS, konditsioner, akkumulyatorlari, motorlarning holati, gazlari bor. Xo'p, ichiga o'tmagan kaltagi. American Cobra'dan tashqari 3-chi paysa diskka 4 ta yumshoq baloni bilan, pult va shumkasi bilan. Mana, salonni ham bitta ko'rib qo'ying endi buni. Mana, akalar, ko'rasizlarmi? Mabodo qiziqqanlarga. Tevada video registrator bor, bakovlarimiz bukiladi, abagreflariga do'r bor, soati, magnitofoni o'rnida. Ey, mana ortidan ko'rinishi. Zapaskasi, diskasi bilan, temir metani bilan. Xo'p. Gap so'z yo'q. Aka, narxi qancha dedingiz? 11,500 dollar kami bor, 7-8 ming puli bo'lsa, Nasiya savdoga ham chiqadi. Aka, telefon nomerini aytdik, yana bitta aytib qo'ying. 99-lik 011 67 00. Yili nechchi edi? 20 edi. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Mana akalar, ashy aytilgan raqamlarga aloqangiz chiqib, variantga oqtarib yurganlarga jo'natib qo'yasizlar. Menimcha o'shanda yaxshi bo'ladi. Yo'q, aka, omadli xarid. Xo'p, 2008 Lacetti edi. Egasi yo'q ekan. Bo'lgandek bir yo'lga ko'rsatib yuborardim. Xo'p, qardorlar, Nexus so'raganlar bordi, lekin men o'zi aslida Cobalt ko'rsatishim kerak edi sizlarga. Xo'p, Namangan norm mashina bozoridan. 5000. Kraskasi top-toza. Kraskalari toza, 2021 65 ming probeg avtomobilda. 4-chi paysa avtomat abagrev sedinasi bor edi. Mana akalar. Xo'p, Cobalt so'raganlarga Namangan norm mashina bozoridan kraskasi toza. Xo'p, va avtomobilni motorini qarang buni. Mana akalar, mashina benzinda. Xo'p, bu tomonda konditsioner, tarafda ABS, hatto motor zaychtalarigada turibdi mashinani. Xo'p, va zavodskiy diskasida 4 ta archa yumshoq balonlari bor. Shumka bo'lmagan. 65 ming probeg. Xo'p, avtomobilda cruise control multisistema. Sidinalar o'zini holatida 3D tashlangan ekan polni. Xo'p, abagreflariga do'r bor. Aka, dokumentga generalni chiqami? Yo'q, faqat aformat bo'ladi. Kraskasini ko'rsatib tekshirib olaveradi. Bo'ldi. Bay, mana qarang akalar. Zapaskalari ham tushmagan. Hammasiga nasib qilsin ham shunaqalardan. Mana. Xo'p, narxi nechi pul? Narxini 11,800 dollar tushib beramiz. 11,800 dollar ozroq kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant, barter, bank? 8000 puli borga 1-2 oyga chiqazamiz. 8000 puli borga 2 oyga Nasiya savdo kelishinadi. Bankkachi? Yo'q, banki yo'q. Sotmaganingiz bo'lgandir, sir bo'lmasa. U yerim qilishdi. Aha, bermadingiz. Xo'p, yili nechchi edi? 21 65 ming yurgan. Toza. Toza. Xo'p, telefon nomer 91 li. Aha. 362. Xo'p, 13.02. Raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Xo'p, buni qaysini bo'ldi gapi yo'q. Buni bitta gazi borligini narxini sotilganini ko'rdim. Buni gazi yo'q ekan kelar. Lekin yaxshi qilishdi bermaganlar. Xo'p, navbatdagi avtomobil bizda Nexia 2 Bro 6. Xo'p, yili nechchi? 2013. Kraskasichi? 30% bor, 30% atrofida kraskalari bor. Oldilari butunmaki? Butun, va oldorqasi butun. Taylarichi? Yaxshi. Taylari ham butun. Endi yonidagi kraskalarni sezamiz. Avtomobilda rullar gidravlika, metani bor, Bro 6 motor. Motor hadovi qanaqa? Yaxshi o'kan. Motor hadovlari ham yaxshi. Xo'sh, undan tashqari avtomobilda 4 ta yumshoq balon, bakovida power rodni, shumka bo'lgan
va mana salonlarning holati 2013. Xo'p, avtomobilda Mers rul, mana bunda antikvar magnitofon, torpedasining holati, gerblilami voy, center zamoy, va u orqada ham kolonkalar bor ekan. Mana des. Bu akalarga ham qoil qolish kerak. O'zi asli mashina rulini yechib sotib olsa ham bo'ladi. Mashina holati qopdi. Mana. Ey gap yo. A bitta benzin kirishga qo'yib qo'ymayapsiz aka. Gap yo. Xo'p. Motor qadoyda ish yo'q dedingiz. 30% kraskasi bor ekan. 2013-yil. Narxi nech pul aka buni? 5500 dollar kami bor. 2000 bo'lsa, bu ham 1 yil oshirgacha variant bor. 2000 dollar oldindan puli bo'lsa, 1 yildan 3 yilga dur. Bank emas, nasiya savdo. Oymoy beramiz yo? Oymoy beradi, xudo xolasa. Xo'p, dokumentga deyilarni davingizga to'radi shunda. Ketaveradi. Buni sotmaganingiz ham bordir. Naqdga. 4900 ga beraman. 4900 ga bermas, 5.5 ming kam bor deyapsiz. Xo'p, telefon nomer. 95li. Aha. 222. Xo'p, 33-36. Raqamlari yaloqay chiqasizlar, aka, bozoringizni bersin. Mana. Olasiz, Spark'i bor. Olasiz, Nexia'si bor. Akamizda Damas ham bor. Damas nechchi bor? Yili 2021. Kraskasi mashina? 2021. 100% bor. Kraskasi bir 10% bor. Naq pulga 6500 dollar kami bor. Bu ham variantga chiqadimi? Qancha bilan chiqadi? 3000 bo'lsa, qolgani 1 yil. A, misol uchun 1 yilga kelishib, 6 oyda bekitib olsak ham bo'ladimi? 2 yilga kelishib, 1 yilda bekitib olsak ham bo'laveradi. Lekin oyma-oy beriladi. Oldindan 3000 puli bo'lsa, aka. Xo'p. Unaqada naqd puli 6.5 ming kam bor-a buni? Ha. Mana akalar, ko'ryapsizlarmi? 4 tonak shiruv kumush avalon. 10% atrofida kraskasi bor. 138 ming yurgan. Xo'p, 2021-yil. Mana xo'p, ushbu Damas ham variantga berilar ekan. O'shaning uchun ham taqdim etyapman buni. Xo'p, telefon nomer? 95-li. 95-li. Aha. 336. Raqamlarga aloqa chiqasizlar. Aka, rahmat. Akamizda Damas, Nexia 2, Spark bor. Hamma mashina bor-da. Ha, hamma mashina bor. Gentra, Cobalt'lar ham bor. Ey, gap yo'q. Ular ham kelishilgan holatda gaplashinaveradi. Mana 5000 gacha xohlagan bo'lsa chiqadi. 1000 dollardan 5000 dollarga qadar puli bo'lsa, liboy mashinani xohlasa imkoniyatlari bor. Gapi aka, bozoringizni bersin. Mana, sizlarga sponsor kerakmidi variantga mashinaga? Masalan, aka aloqa qilsalaring, liboy mashinani 5000 ga qadar eng ko'pida pullayim bo'lsa, variantga olib berishga ahli yetaverar ekan. Yaxshi, bag'da kaptiga bor ekan. Aha, aka hormang, internetga qo'shib qo'yaramiz sotuvga. Internetga sotuvga. Qasini. Kaptivani. Reklamaga. Maddis. Xizmat tekin aka. Xo'p, buni tayyor krediti bormidi? Krediti bor. Xo'p. Ashnaqa gaplar akalar, mana mashina qilib unamaydiganlar ham bor. Bizni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bo'lmasam hozir ash holatga yo'q, abag' deguncha, aka, ilim unaqa narxi muncha. Tayyor krediti bor, mag'ini uzib olish kerak. Deb aytib qutulib qo'yganda, misol uchun bo'ldi edi bizga ham yaxshi edi, sizlarga ham. Hayron qolaman endi nimaga unaqa. Mana bu yerda somsalar sotilyapti. U Malibu birni ham so'radim, unamadi. Mana mana bitta 2016-yil 142 ming yurgan Damas bor ekan. Xo'p, narxi 5800 dollar kami bor, radnoy deyapti. Mana akalar, telefon nomerlari 50-50-005-88-44. Raqamlariga aloqa qilsalaring, qolganini o'zlaring kelishib olasizlar. Xo'p, aka 2016 mi bu? Yili? Kraskasi qanaqa? Kraskasi oldi eshigida, aha, orqa bagajda. Oldi eshigida, orqa bagajda. Qolgan joyi zo'r, a? Motorimiz ko'ribkilarichi. Motorimiz ko'ribkilari ham zo'r. Ash nomerlarga aloqa qiling, qolgan batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olasizlar. Mana qolganini o'zlangan. Pollarini qarang buni. Xo'p, shunaqa gaplar, akalar. Bu yerda Nexia, bu yerda limon. Namangan norm mashina bozoridan Arlanda ularda mana turibdi Captiva. Xo'p. Kecha kechqurun chiqqan ekanlar. Mashina. Asl gaplar. Mana kela kalla go'shi no'xat ham yo'q bor. Xo'p. Arzon stiklovlar ham shetda. Ha aka, hamma telefonga bor-a, xudo xolasa. Xo'p, har haftani payshanba kuni kelsalaring, akamizdan qolgan ma'lumotga ega bo'lasizlar. Hamma telefonga qanchadan bosib beryapsiz aka? 5000lik ham bor aka. Akala stiklovni hatto 5000 so'mlik ham bor. Qaydadir 40 ming, 50 mingga yopishtirib yuribsizlar. Mana akala 5000lik. Qo'y ichida qo'yib berish xizmati. Nimalar ham bor.
Mana unaqalari ham bor. Bular qanchadan? 10000. Mana akalar, bular 10 mingdan. Ko'ryapsizmi? Xohlasa siz qo'ydirayotgan joyingiz bilan bir xil xizmati yo'q, hamma yo'q. Prosta mana akalar. Har haftani payshanba kuni shu kelsalaring, xohlasa kabellarda arzonroqlarni ham, bunaqa narsalar ham hamma yo'q bor. Aka rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, endi baliqlar sotilyapti bag'da. Mana bu arzon spisovka bir nimalar, kosiblar ham shu yerda bor. Arzon ustovoshlar ham bor. Asal mumiyolar ham bor. Namangan norim boshna bozorida akalar. Qiziqqanlar bo'lsa albatta kelaverasizlar. Mana qolganini o'zlaringiz gaplashaverasizlar. Mana mana aytdi akalar, arzon akkumulyator, shina, balon hamma yoq sotadi. Kelib omadlidan narsalarni ham dorasi kelishtirib bersa. Olmalar ham hamma yoqdan chiqdi. Trekker, Damas, mana da yana arzon ustuvoshlar, fartinkalar. Zo'r bozor bo'lyapti. Yonida avtosalonlar ham bor akalar, Namangan norim boshna bozorida. Hammalaringga rahmat.